Bu yıl Farg'ona Davlat Universitetining sirtqi bo'limi yangi binoda o'z ish faoliyatini boshladi. Bu esa o'z navbatida sirtqi bo'limda tahsil olayotgan talabalar uchun qulayliklar tug'dirmoqda. Yangi binoning ochilish marosimidan muxbirimiz xabar beradi. Farg'ona Davlat Universiteti mamlakatimizning yetakchi ta'lim maskanlaridan biri sanaladi. Bugungi kunda oliygohning 13 ta fakultetida 24 mingdan ziyod talabalar tahsil olishmoqda. E'tiborlisi bilim dargohida 1000ga yaqin ustozlar faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, ularning 232 nafarini fan doktori professorlar, 172 nafarini esa fan nomzodlari tashkil qiladi. O'qituvchilarning boy bilim va tajribalari yoshlarni har tomonlama sog'lom, barkamol, intellektual salohiyatli va yetuk mutaxassislar bo'lib kamol topishlarida alohida ahamiyat kasb etmoqda. Shuningdek, universitetning pedagog jamoasi va talabalar uchun yaratib berilayotgan zamonaviy sharoitlar ta'lim sifatini oshirib, yetuk mutaxassislarni chiqarishda muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda. Joriy yildan e'tiboran oliygohning sirtqi bo'limida tahsil olayotgan talabalar Quvasoy shahrining So'fon mahalla fuqarolari yig'ini hududida joylashgan zamonaviy sharoitlarga ega bo'lgan yangi o'quv binoda ta'lim olishadi. Sirtqi bo'limda bugungi kunda 6000dan oshiq talaba tahsil oladi. Ta'lim tizimini yaxshilash sifatini oshirish maqsadida mana talabalarimizni to'liq offlayn jalb etildi. Albatta, bular uchun imkoniyat va sharoitlar yaratib berildi. Farzandli talabalar uchun ona va bola xonasini tashkillanishi ham bunga isbot sifatida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, ta'lim dargohining moddiy texnika bazasini yaxshilash, yoshlar uchun munosib sharoitlarni yaratib berish yo'lida olib borilayotgan islohotlar kelgusida talabalar orasidan mamlakatimiz dovrug'ini dunyoga tanitadigan qobiliyat egalarini kashf etishga xizmat qiladi.